Hoşup ketdim kızım bu hoşallık için. Bizning uyda ahir bir kadr çıkıptı. Benim şu baş direktörlüğüm o'rnimga o'zimning o'g'li Riffatni tayinladim. Ko'pchilikning qizg'in qo'llashini umid qilaman. Men İmran bilan bir doktorxonada bir yotoqda yotdim. Unda o hamma ishni sizga da'vatlaydi, ha? Shunda o hamma ishni menga deyapti. Siz iliq kunlar Riffatni shirkatga izlab borgan bo'lishmi? Ha, shu. Shirkat mangansiz? Ha. Chiqam, mening sizlarning shirkatlariga bordigan ishim borda. Yo'l bir emasmi? Shayda, Nargiza, Nuriman, yaproq to'ptagich. O ham endi qizdi. Mandada. O qanday xotirdi. Kunlik xotiramdi. Onunda shirkatda bo'lgan ishlar bilan sizni tunji ko'rib ko'nglim tushib qolgandan keyinki ishki dunyorim xotirlangan xotir deb biladi. Nargizaning sonlansi ekanligini burali bilibdingiz. Yo'q, men uni Imrondan bilgan. Lekin boshda bu gaplarga men toza ishonmagandim. Keyin konmalikka cho'nglarni qishig'i berib bo'shlarni surishti qildim. Dadam opam o'lib ketgandan keyin Nargizaning opasi bilan to'y qilibdi ekan. Kiram. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Kiram, ma'lum sizning xotiringiz-ku deyman. Ha, meningki. Qaysi kuni mashinani qilib qopdi-ku, og'ash keldim. Ha, rahmat. Arzmaydi. Aslida men bu xotirni o'qimaydigan qaram. Lekin sizning hozirgi hissiyotingizda Rifat degan bolani yaxshi ko'rib, kuyib kul bo'lib visoliga yetolmayotganingizni o'qib saldim. Ayibga buyurmasiz? Bu sizning nima qilganingiz boshqalarning narsasini qilayotgan ko'z bo'lmaydiganligini bilmamsiz? Bilma. Lekin qarang, men hozirda o'ylab baqsam, mushu xotirni ko'rib nayt to'g'ri qilibdim. Bu sizga qanday yordam qilishni uqmay yurar ekanman. Men birsini yushuri yaxshi ko'rgan. Sizning hozirgi hissiyotingizni sizdan bekrak tushunaman. Tushunganning nima foydasi? Foydasi bor? Foydasi bo'lg'achqa men bir şeyga atayin sizni izlab keldim emasmi? Men sizning bu ishingizga yordam qilaman. Siz Rifat bilan yuravering. Ko'nglingizni ifodalayvering. Qog'oshqa mana men bor. Qanday yordam qilmoqchisiz? Bunday gapiraman. Rifat Nargizani yaxshi ko'rdi. Nargiza bo'lsa, meni yaxshi ko'rdi. Men ham Rifatga qaraganda Nargizani mening bo'lsgan deb umid qilaman. Ham shundaqla uni baxtli qilsam-ki deb o'ylayman. Yana bir tarafni aytganda, har qanday bir ocha o'zining singlisining baxtsiz bo'lib qolishini xohlamaydi. Uning o'g'il do'stini tatib olishni texidimi xohlamaydi-ku deyman. Bu o'ynimda taqtuq gap qilsiz. Kim mening singlim-ki? Taqtuqi gap qilmadim. Nargiza sizning singlingiz. Bunda tushundiray, ya. Ma'lumotlarga, isbotlarga asoslanganda sizning dadingiz onangizdan ajrashib ketgandan keyin Nuriman ismli bu xonim bilan to'y qilib, Nargiza ismli bir chiroyli qiz dunyoga kelgan. Nargiza sizning dadi bir, ona bilak singlingiz bo'ladi. Men gapni yig'ishtiray, ya. Bunda qilaylik qaram. Sizning Rifatga erishishingiz bor bo'lsa, siz ko'nglingizni dadil ifodalayvering. Qağa ishlarni men degan bo'yicha qilsangiz bo'ldi. Navbat erishishingiz yo'q bo'lib qolsa, bu ishlar mishadi sir bo'lib qolgani yaxshi. Hech kimga tinmang. Bo'lmasa, sat turdi emasmi? Men nati bir cho'ng maxfiyatni o'qib qoldim. Ma'qul, men qaytay. Bo'ldi, uzatma. Uyingiz qaytamay qolib qolsangiz xabarlashaylik. Opirib qo'ymaymasmi? Bo'ldi, ma'qul. Xo'sh.
degan murakkab ishlar bu. Shu menda o'zingizni ertatib dekansizda. Shundoq. Imronning deganidek, men bu dunyoga yagona kelgan bir qiz. Mening singlim Nargizadan boshqa hech qanday urug' tuqqanim yo'q. Shuningga men sizdan jiroqlashdim. Nargizaga baxt tilashni tanladim. Dilgar bilan yiqilish orqali direktorni ranjitdim. Keyingi ishlar mening shirkatim ayrilishim bilan oxirlashdi. Sizlarning murodinglarga yetdinglar. Men hech qanday baxt tilashni tanladim. Rahmat sizga. Bu ishlar Nargiza bilsa, cho'qim sizdan xo'sh o'kitadi. Haras Rifat. Nargizani bundan keyin texim yaxshi qo'g'dim. Imron degan zaharxandining bundan keyin Nargizaga yiqilishini qat'iy xohlamayman. Xotirjam bo'ling. Men uni qo'g'dayman. Bu gap bilan bo'lib ketib, tomoqlarim sovib ketibdi. Ha, ilg'a tomoqladi. Qarang, sizni ishqi tushmayli o'riqlab, texim chiroyli qo'yibsiz. Nadikini. Kunda xizmatning besimida ishlayverib, texim o'riqlab ketdim shu. Mayli emasmi? Nurg'a odamlar doğrayapmi o'riqlamayotsa. Siz unda degan bilan qarang. Men yangi xizmat tushgandan keyin hammasi meni ishga buyuruydi. Shularning ishini qilib qilolmayman, men charchab ketdim. Sizmicha qarang, ashlarda koni xizmat bo'lgan vaqtingizda hammasi o'zini ish qilgan bo'ladi. Apashni avval qandira. Opam yaxshi, lekin do'konni o'z yolg'iz ochib bekchap otib ketdi. Ha? Undaq men taklif qilinglar, men berib ishlab beray. Rasma? Unda bo'z adil berib xizmat tushaman deb qo'y. Chataq yo'q. Jina. Ishkaylanishni qanday qilamiz? Ishkaylanishi menchi bo'lgancha bir emasga lekin bir gap bo'lsin-chi. Bir emasga? Voy, nimanda uzun. Siz unda deganingiz bilan men hamma xizmatga tushmay, keyindilla erga tegmay deb tursam, boshqalarida aron turibdi deb qolmasin meni. Taxmin chatqimiz nim bizlar. Xalq uchun yashamdi. Biz uchun eng yaxshisi hata xalq ishlar idorasiga berib to'yxatni avtaylik. Qolgan ishlarni cho'nglar o'zi bir taraf qilsin. Hay. Pisib ketgan bo'lsangiz, o'zingiz to'ntavizingizga eshitiring. Apam bir nim demisman o'zim oldi qo'ydib, bunday qilma, unday qilma deb gap qistirib yursam qamlashmasa qicham. Ma'qul. Cho'nglarningmi o'zining o'ylig'ini bag'ishlaymiz. Siz menga sho'ltirib. Menimcha Mashasbek o'xshaydi. Ya. Apa men keldim. Ha, keldim qizim. Ha, nima gap kelgansan? Shu do'stim bilan qahvaxona berib birdan paralashib kelgan. Do'stim bilan? Ha. Qaysi do'stim? Ilqi kichik vaqtimda pul o'ynab cho'g'lagan. Rost gap qila. Ha? Ilq Rifat degan emas-ku? Sen ne çıkıdım dedim. Rifat degan bekatlar bilan o'rlashma, unda dadasining pulini xajlab yurgan bilan o'rlashma demedim men bolam, ha? Nima qilsan? Apa hozir bekatlar emas, u degan hozir bir cho'ng shirkatning muavin direktori bo'lib qoldi. Kelgusida u seni bo'lsa ketadi. Tushundingmi?
Acayip yakılgan kapsayım. Qanday gap qilsam bo'ldi? Menga jo'qa kiyimingni almashtirib, va do'kon qara. Men bir yer boraman. Qanday yaxshidingizmi? Yaxshi aka, o'zingizcha? Yaxshi, yaxshi. Ha, bizni Qizil olmaning o'llari besilib qolgan ahvol yo'q-da. Yo'q, ukam, unda ahvol yo'q. Qizil olmaning uni yetishmayapti, ha? Hamsi yaxshi. Aka, biz hal qilgan masala bormi yo'qmi? Bo'lsa jiq-jiq bir aka olgan bo'lsa olmash qizil olmaning undan. Chataq yo'q aka. Ham siz ishingiz qilavering. Qandara, Rifat boy. Ahvoling yaxshimi? Imron ochgan-ku. Bunda bu bozor yursan-ku. Ha. Bozor tekshirib chiqqan. Bu bozorning hammasini sizlarning un egallab qo'yib turasiz-a? Un yaxshi bo'lganda ekan, bozor ham yaxshi bo'ldi ekan. Shu. Mana bir ayani vakolatchiligini bermamsa? Voy. O'zingga o'xshamay qolding, Imron. Yaqinda sizlarning keyinlar pul tep qolsak deyman-ku. Imron. Navada rastılmışdan yetan olsa, çataq yo'q. Sen şirketga borgan. Men setish bilimdagi bolalarga deb seni o'shan udulab beray. Rahmat. Hech qisi yo'q. Çataq yo'q. Tamoq vaqti bo'lib qoldi, juray tamoq yeymiz. Rahmat. Mening yan qildiq azroq ishim bor. Sen yeyavag. Bu da cho'qim mehmon qilmaymiz-ne? Bo'ldi. Aqola. Ma'qul aka. Ko'pchilik, bugun sizni bu yerga chaqirishimdagi sabab bizning Qizil olmaning ullari oldingi 3 oy qaraganda setilish ko'rinarli darajada oshdi. Albatta, bu ullarning setilishi biz e'lon tashviqotini yaxshi qilishimizda. Uningdan boshqa bizning Qizil olmaning ullarining sifatini nazardan saqit qilishdan bo'lmaydi. Shuna bilan birlikda mishada o'tag'an har bir aylanning kuch chiqarishidan ayirib qarg'ilim bo'lmaydi. Şunlaşqa sizlarning har biringlarga 5 ming yuandan mukofot qo'shib bermoqchi bo'lyapman. Chunki setilishining yaxshi bo'lishida hammanglarning ajri bor. Shunga buni nazardan saqit qilish qolmaydi. Navoda bugundan boshlab texim yaxshi ishlasanglar, elg'o 5 ming qo'yga buningdan nechasi qo'shib berman. Bo'lamda? Bo'ldi. Dada, sana deydigan bir gapim bor qara. Men sening gapingni anglab, shirkat o'z qo'limga oldim, shundaymi emas? Sening arzuyingdagidek ish qilgandim-a? Shunda bo'lgandikan, endi sen mening gapimni anglab, mening arzu armonlarimni ishga oshirgan vaqting keldimi, kelmadimi? Nima arzuyingni? O Nargizaning uyiga elchi kirgizdigan arzuchi. Bo'lmasa men qachongacha mushta muhabbat azobida peqirab yurayim deyman. Balam, shuni qaraganda to'y qilgin kep qopti-da. Qara dada, meni qo'yversan, hozir to'y qilg'im yo'q. Seni og'illaringni olib bir ishkidan navirli ko'p bo'ldi. To'yga shunda olib kirsang, bu deb jugurab kelib, xo'shallikdan yurkin yayrab ketar, aqcha. To'yga bunda do'stlarim bilan bir yig'ilib, tamoq yeb o'ttasang, Rayim, sening navrangchi, mening o'g'lim tek to'y qilmaganda deb tirnoq tatlab o'ttasang, tas yaxshi bo'lmaydi ekan. Shundami ya dada? Shuning uchun men seni deb o'ylashyapman bu ishlarni. Bo'lmasa men hozir shirkatning ishlarini yaxshi qilib, ham ishlarim joy-joyiga izga tushirayotgan, onamkin to'y qilsam bo'ladi emasmi? Ya sen to'y qilsam ya unmaysa, mush xotin kishida qo'rqaydigan keslanvami ya? Mahkamda qilmadim. Bo'pti, balam. Sen mush qizvolni haqiqatan chin yuragingdan yaxshi ko'rgansan. Men buni sizliklik oldu. Ate men tuqqanlarday. Qo'lim qo'shlardan bir nechini ilib, chiroyli elchilikka borsam. Xotirjam bo'l. Rasmo ya?
Ko'nglimni yasab qo'yatamsan. Apang rahmetlik bo'lgan bo'lsa, bu ishlarni başmay tepil. Qadriyam bo'l. Apang bo'lmasimi, apang bordigidek bu ishimni chiroyli qilib qil. Men ko'ngilsiz gaplarni nima uchun? Rahmat. Sana mı rahmet bol. Uzun yak sen bile başına paranı şeye oturdu dikenme. Diken ma getirin anlat. Konup hep eşlik kal. Apam izim gap kaldı atmayaksızlık. Opam senden shundoq qo'ydi. Muhabbatdan gapini qilib, chiroylari nuriga kirib bordi bu bola. Haqiqatan. Shu cho'qimlar ko'rmak.